assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari Infarktdan keyingi parhez infarktdan keyingi parhez yurak ishemik kasalligi va gipertoniya bilan kasallangan kishilarning nomasidan deyarli farq qilmaydi ya'ni infarktdan keyin toomnomadan hayvon yog'lari spirtli ichimliklar va tuz miqdorini qat'iy cheklash kerak asosan yangi uzilgan sabzavot va mevalarni kun davomida 3-4 mahal yeyish tavsiya etiladi shuningdek ovqat ratsionidan kaliy va magniyga boy taomlar o'rin olishi lozim jumladan danaksiz turshak loviya turli yormalardan taomlar tayyorlab yeyish mumkin kanalimizga obuna bo'ling like bosing va kommentariya qoldiring